Yaxshi kelib oldinglarmi? Ha, kechagi yukka topshirib oldingizmi? Ha, topshirdik. Ha, man ham topshirdim. Ya aka, kayfiyatlaringiz zo'r. Do'stlarim, va nihoyat 15 yil deganda vatanga qaytadigan bo'ldim. Zo'r bo'pti, havasimiz keldi. Yurakda havas qildim, voy. Ilohim, ilohim, ha, bu xushxabarni tezda onamga bildiray. Hozir. Aka, aytmasdan borsangiz sovg'a bo'ladi. Yo'q, To'g'ri yo'q, aytasiz, to'g'ri. Borgunimchacha duo qilib turadilar. Hozir. To'ppa to'g'ri aytasiz. To'g'ri aytdingiz, ha. Duosini olib turadi. Onani duosini olib turish kerak. Lekin yomon havasim keldi akam. Voy, Ho'p, choylar Oyijon. qaynadimi? Qaynadi. Bora qoling. Voy, oyijon, o'g'lingiz. O'g'lingiz. Sizlar bora qolinglar. Assalomu alaykum, onajon. Va alaykum assalom, bolam. Yaxshimisiz? Yangilikdan sen ham xabar topdingmi? Qaysi yangilik? Qizingga sovchilar kelishdi, bolam. Sovchilar? Sen xavotir olma. Sovchilarni kuzatib oling, keyin batafsil gaplashamiz, xo'pmi? Jon bolam. Voy, men Iloyim belingni baquvvat qilgin, puldan jo'na. Xo'p. Xavotir olma, judayam yaxshi joy ekan. Ha. Xavotir olma. Xo'p, ona. Gaplashamiz. Xo'p. Yukka olib kelganimiz yaxshi bo'ldi-da. Yana boraman. Ha aka, tinchlikmi? Nima bo'ldi? Bormaydigan bo'ldim. Ye? Sizlarni tashlab ketgim kelmadi. Mayli. Hammamiz ishimizga qaytamiz endi. Xo'p, boramiz. Kechroq yig'ilamiz. Ketdik, yuringlar. Hamma ishga bo'lmasa. Musofirman, yurakda bir hadik bor. Bemor bo'lsam, ajal bo'lsin, tutmasin. Yaratganim qodiri parvardigor, o'zga yurtda tanam qolib ketmasin. Quloq solgin o'zing ko'ngil zoriga, farzandlar yosh, ota onam qarigan. Ne sinov ber rozimanu bariga, o'zga yurtda tanam qolib ketmasin. Dadajon, bugungi baxtli kunimda yonimda turib, o'zingiz oq fotiha berishingizni judayam xohlagandim. Voy, asal qizim, ey. Bilasan, uzoqdaman. Shu yerda seni duo qilaman, qizim. Duo qilaman. Davosi bor, dard bersang tanamga, dardlarimni yillar borib aytmasin. Jabri juda og'ir bo'lar onamga, o'zga yurtda tanam qolib ketmasin. Bu qismatni tanlamadim men atay, peshonamga bitmishing shu men netay. Umrim so'nggi o'z yurtimda tinch yotay, o'zga yurtda tanam qolib ketmasin. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Nima bo'ldi? Xotining kasal bo'lib qoldi. Nima? Yomon kasal deyishyapti. Saraton. Nima? Nega unaqa bo'ladi? Zudlikda operatsiya qilish kerak ekan. Pul kerak, bolam, pul. Operatsiya? Dadasi, meni kechiring. Onasi, bo'ldi. Xavotir olma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Pul topaman. Xavotir olma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Sen kuchlisan. Dadasi, sizni qiynab qo'ydik. Yo'q, hammasi yaxshi bo'ldi. Sen bolalarimiz baxtiga sog' bo'lishi kerak. Operatsiyani tezlashtiraverishsin. Pulni topaman. Xo'p, o'zingiz ehtiyot qiling. Bo'ldi. Sen ham o'zingni ehtiyot qil, onasi. Tushundim. O'zing bilgan o'sha jonu tandaman, o'zing bilgan o'sha. O'zingdirsan har ishimda ogohim. Sendan bitta tilagim shu, Allohim, o'zga yurtda tanam qolib ketmasin. Musofirman, yurakda bir hadik bor. Bemor bo'lsam, ajal bo'g'zim tutmasin. Yaratganim qodiri parvardigor, o'zga yurtda tanam qolib ketmasin. Shunaqa gaplar. Ha, aka. Do'stlarim, mabodo menga biror kor hol bo'ladigan bo'lsa, tanam o'zga yurtlarda qolib ketmasin. Astag'firulloh deng, aka, hali uzoq umr ko'rasiz. Mayli, aytdim qo'ydim-da. Niyatni yaxshi qiling, hali ko'p Boringlarga birga shukur. ishlaymiz. Boringlarga shukur. Mabodo o'lib qolsam dedim, ha. Oxirgi payt ko'p o'ychan bo'lib qolganlar. Tinchlik bo'lsin, ilohim.